Bu loyihadan oldin ahvolimiz yaxshi emasdi. Bizda qo'rquv, uyat, tortinish hissi kuchli edi. Kazalik, taraddud. Yamandagi ishchi kuchining 7% ayollar. Ayollar uchun imkoniyat cheklangan. Va erkaklar bilan o'rtalaridagi tafovut juda katta. Bir loyiha buni o'zgartirmoqchi. Ismim Iymon G'olib Hadi Al-Hamali. Men tabiat do'stlari quyoshli energiya loyihasi menejeriman. U Absdagi quyosh mikrostansiyasini yurituvchi ayollar guruhining a'zosi. Biz barimiz oliy ma'lumotlimiz, lekin ish topa olmaganmiz. Shunday ekan, bu loyiha baxtimizni ochdi. Loyihani BMT taraqqiyot dasturi tuzgan. Va ayollarga elektr stansiyasini qurishga yordamlashgan. Polat fundamentni o'rnatgach, quyosh panellarini batareyalarga uladik. So'ng ularni uylarga uladik. Hozirda rollar bo'lib olingan. Ba'zilarimiz hisoblagich va konverterlarni kuzatamiz. Boshqalarimiz batareya va panellarni tozalaymiz. Yaman qishloq aholisining yarmidan ko'pida elektr yo'q. Generatorlar esa solyarkada ishlaydi. Bu ayollar 3.6 million odamni uysiz qoldirgan urush chizig'idan 40 chaqirim masofada yashaydigan aholini arzon qayta tiklanuvchi energiya bilan ta'minlaydi. Bu quyosh mikrostansiyasi orqali har kim soatiga 2 sentlik elektrni ola oladi. Qazilma yoqilg'i energiyasi uchun esa 42 sent to'lash kerak va u atigi 2-3 soat beriladi. Mikrostansiya 10-12 soatgacha elektr yetkazib beryapti. Rejada Yaman bo'ylab 100 ta shunday mikrostansiyani qurish hamda urushdan qochgan aholi va ayollarni ish bilan ta'minlash. Lekin bima ba'da hada al-mashru' bu ish bizga o'zimizga nisbatan ishonch va yaxshiroq kelajakka umid berdi. Kazalika indana tumuh akbar mimma kan qabl.